Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Peng. Mening yangi videomga xush kelibsiz. Demak, do'stlar, videoga kirishdan oldin kanalga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Men esa videoni boshladim. Demak, ertalab bo'libdi-da, quyosh chiqibdi. Salom do'stlar, hammangiz bilganingizdek, bu men Peng, bu esa meni kichkina uyim. Nimaga kichkina desangiz, men hamma pulimni mana bu chiroqqa ishlatib qo'ydim. 64 ta zumrad turar ekan. Aytishlaricha arvohlardan himoya qiladi deyishyapti. Lekin bolota ham himoya qilishmas ekan. Xo'sh. Qarsarimni yopsam, kattaroq uy quraman. Hozircha esa shu yerda yashayversam bo'ladi. Cho'chqa yuribdi ko'chada. Hey, Jitel, qalaysan? Ahvoling joyidami? Nimaga u qochib ketdi? Seni hammadan qarzing bor-ku, undan ham qarz olasan deb o'ylayapti. Menga undan qarz kerak emas. Olmagan qarzimga shunday muomala qilayotgan bo'lsa, sendan ham kerak emas menga. Hey, Pang. Rais buva, chaqirdingizmi? Qarzingni qachon berasan? Qarzimni haligi qilma. Qarzingni tezroq to'lab qo'y. Qancha vaqt bo'lib ketdi qarz olganingga? Endi rais buva, sharoitimni bilasiz. Sharoiting bilan meni ishim yo'q. Hoziroq borasan va qishloqning orqasidagi musorxonani tozalab, o'rniga chiroyli qilib ombor qurib qo'yasan. Nimaga endi men? Chunki sen mendan qarzing bor. Beraman, ozgina vaqt o'tsin, ishlab qaytarman. Ishlaganingda hozirgacha qaytargan bo'larding. Bo'ldi, endi ishlab to'laysan qolgan qarzingni. Nima deyotganding? Yaxshi, ketaver. Kim bilan gaplashdingiz? Sen ishing bo'lmasin. Tezroq borib qur. Hamma yoqni tozalash esdan ham chiqmasin. Yaxshi, quraman hozir. Bunday qilish shart emas. Chiqib tur, men rais buva bilan gapim bor. Yaxshi. Eshikni yopib ket. Mana ko'ryapsizlar, raisimiz rais ekan. Hozir uyimdan instrumentlarni olay, qurishni boshlayman. Boshqa ilojim ham yo'q. Bo'lmasa meni qishloqdan haydab yuborish mumkin. Xo'sh, oldin menga bir ikkita jihozlar kerak. Yana do'kondan qarz olishga to'g'ri keladi. O'sha yerga bormayman degandim. Mayli, oldin bu yerni tozalab olay. Ko'ryapsizlarmi? Hamma jitillar qarab turishibdi menga. Xo'sh, ochiq ekan, karklas hozir sotib olsam ham bo'ladi. Yana qarz olgani keldingmi? To'layman shuni. To'laysan. Shu paytgacha to'lashning iloji bo'lmaganmidi? Bu ham shunday deydi-ku. Mana yana ozgina narsa olyapman. Pulni to'lab qo'yaman. Ortig'i bilan shart emas. O'shani to'lab qo'ysang ham katta gap. Shular jonga tegdi-da. Qarz olganimga 2 kun bo'lmadi, shunday baqir-chaqir qilishyapti. Hey bola, bu yerda yurma. Bu yer xavfli. Tozalashni boshlaymiz endi. Sekin mana bu singan taxtalarni olib tashlash kerak. Bularni ham ishlatamiz, chunki bizga farqi yo'q. Biz yashamaymiz-ku bu omborda. Yaxshi, mana bu toshlarni ham olib tashlasam bo'lamiz tezroq. Shunday ishlarni juda ham yomon ko'raman-da. Men bergan qarz uchun shunday muomala qilib ishlatishlarini ham yomon ko'raman. Tovuq, sen ham ustimdan kulishga keldingmi? Tovuqqa gapiryapman. Shu qishloqdan olganda ketsam ham yaxshi bo'lardi. Katta qishloqqa borib, u yerda yaxshigina pul to'lashadi ishlarga. O'sha yerdan pul topsam ham bo'ladi. Lekin yo'q. Bu yerning soliqlari juda ham ko'p. Bu yerda esa tekinga yashayman. Faqat ovqat, yana ba'zi bir boshqa narsalar pulli, lekin soliqlar yo'q. Yaxshi, mana bu chetlarni taxtadan qilamiz. Sal chiroyliroq ko'rinsin. Balki rais buva ko'proq qarzimdan kechib olar. Endi bo'lib bo'lmaydi. Yomon odam ham, bu nima bo'ldi? Yomon odam yaxshi odam bo'lib qolishi mumkin. Balki hozir jahldor bo'lgani uchun shunday muomala qilayotgandir menga. Lekin men afsuski kelgandan beri shu muomala ichida yashayman.
Menimcha hali beri vijdon kirmasi kerak. 2 kun bo'ldi hali qarz olganimga. Bir hafta ham bo'lgani yo'q. Shunday baqirib tashlayotgan bo'lsa, u 1 oy, 2 oy bermasam nima qilarkin? O'sha chiroqni o'zi bekor sotib oldim-da. Mashinniklar aldab ketishdi 64 ta zumradga. Rais boy ham 2 kun o'tib 2 barobar qilib qaytarsan deyapti. Hali qo'limga pul tushib pulini beray. Shunday gapirib tashlayman. Faqat hozir yog'och tugadi. Yana 100 milliardga qatib borishim kerak. Yana kelding-a? Olaver. Senga sadaqa bo'la qolsin, lekin pulni berasan. Gapiga tushunib bo'lmaydi bularni. Eshikni olib ket. Yaxshi yopyapman. Bitta eshik ekan bu yog'i. Yaxshi, endi chotki qilib qurib qo'yish kerak mana buni. Atak shu omborni sotib olib qo'limga pul tushsa, o'zim shu yerda yashasammi? Yoki rais boy shuni ham narxini osmon qilib qo'ysa kerak. Bu yerda yashamayman. Keyin bu yerga odamlar nima qilib ketgan men qayerdan bilaman? Boya bitta bolani haydab yubordim. Ana bu yerda g'alati narsa bor. Qandaydir yashil narsa. Xo'sh, bu yerlarni yopamiz. Bu yerlarga deraza olsam, yana qarshga bosib kelaman. Yo'q, kerak emas. Yaxshisi men faqat toshli zinalar bilan yopib qo'ysam ham bo'laveradi. Bu yerda sigir nima qilyapti? Yo'qol-chi. Mana pastga ham qo'yamiz. Yana bitta ortib qoldi. Mana yaxshi bo'ldi. Bitta tomni yopib olaylik. Biroz tilim o'ngidan kelmayapti. Yopib olaylik. Xo'sh. Mana deyarli bitib qoldi. Qiziq, lekin next puldan ketishini aytmadi. Bu omborni qursam. Balki shuncha muddatini uzaytirish uchun ishlab berayotgandirman. Yaxshi niyat qilish kerak. Eshik kerak emas menimcha omborga. O'z qo'yadi-da, bu eshikni ham men sotib olsam, hamma yoqni men tozasam, o'zi 64 ta qarz olgan bo'lsam, zumrad. Bu vijdon bilan bo'lmaydi. Mayli, baribir eshikni qurib qo'yish kerak. Chunki nimaga eshik yo'q deb rais boy baqirib ketadi. Mana eshik tayyor. Ozgina narsa ham ortib qoldi. Polni yaxshisi qurmaganim ma'qul. Ombor-ku yashashga joy emas. Bo'laveradi. Mana bu yer. To'g'ri. Sal qiyshiqroq ko'rinibdi. Atak chiroyli bo'ldi lekin. Yaxshi, endi ortib qolgan narsani ana unga beray. Biroz og'iz tinsin. Nima yana olgan keldingmi? Yo'q, qaytargan keldim. Musorlarning hammasini to'kib ketmoqchisan-da, baribir bir tiyin qarzingdan kechmayman. Kechmasan kechma, meni vijdonim bor. Mana ol. Lekin bundan qarz olganimga ancha bo'lgandi shekilli. Yaxshi, rais boyga aytib kelay. Rais boy! Shu yerda men baqirish shart emas. Qurib bo'ldim. Yaxshi, ketishim mumkin. Haliga nech puldan ket dedim senga. Eshikni yop. Nech puldan kechganini so'rasam ham baqirib tashlayapti. Mayli, hozir narsalarimni uyga qo'yib kelay. Bundan qandaydir qilib qasdimni olishni rejalashtiraman. O'sha eshikni yopay, ochiq turgan ekan shuncha vaqtdan beri. O'zi o'g'irlab ketadigan narsamni yo'qib. Hey, bu yoqqa kel. Pochta yetil. Nima, senda qarzim yo'q edi-ku. Qarz emas, senga pochta keldi. Qanaqa? Och. Yo'pana. Shuncha pul mengami? Hammasi senga. Kim yubordi? Bilmayman, lekin hech kimga aytmasdan senga berishimni so'radi. Kim bo'lsa ham yaxshi odam ekan. Endi hamma qarzlarni bemalol yopsam bo'ladi. Mana bu bitta olmos 2 ta zumradga teng bo'lsa, demak menda qarzlarni to'lash
dan tashqari ortib qoladi ham. Balki uy qurarman. Rais bova, men haliga nima deysan? Boshqa qarz bermayman. Yo'q, qarz emas, qarzimni to'lagan keldim. Ha, zo'r hazil bo'ldi. Kulda olmading lekin. Yo'q, men sandig'ingizga qarang. Nima? Sen pulni qayerdan olding? Uzilmani yangi bog'ini surishtirmang. Yaxshi. Qarzingni yopsan. To'xta, qolsang yaxshi bo'ladi, gaplashib o'tirardik. Yo'q, kerak emas. Ana ko'rdingizmi? Pul bo'lsa odamning xarakteri 95 gradusga o'zgarib ketadi. Pul odamlarni nima qilmaydi. Yaxshi, endi uxlab olishim kerak. Pulimni sandiqqa solib qo'ysam, endi kalt olishimga ham to'g'ri keladi, chunki sandig'imda pulim bor. Bu yog'ini ertaga hal qilamiz. Yo'q, tashqarida qalta o'zgashdi.